umaru hattob quvvatli odam bo'lgan urdi anchasini lekin ko'pchilik ko'pchilik bosib olishdi yerga shunda umar ibn hattobni qarang bo'ldi demasdan shart o'sha saidlardan bittasini shunday bo'g'adida bo'ynidan bo'g'ib turib barmog'ni bitta ko'ziga tiqib turib mana shun ushlab turib oladi nari bo'lishi mendan bo'lmasam ko'zini o'yib olaman

madinani atrofiga xanda qazib himoyalanishlikka majbur bo'lishdi shunda dushman katta musulmonlar soni oz mana shunday bir xatarli kunda munofiqlar o'zlarini kimligini aytishdi va va iz minhum minhum ya ahla yathriba la farji'u fariqun an-nabiy yaquluna inna buyutana awra ma hiya in yuriduna illa astadubillah madinaga 10 ming kishilik qo'shin keldi musulmonlar handagni oldida turishibdi mana endi shunday bir xatarli holatda munofiqlar haqida alloh taolo bizga nima deb xabar berdi o'shanda ulardan bir toifa odam dedi munofiqlar ey Yasrib ahli ya'ni madina ahli sizlar uchun bu qadar ko'p sonli yovga qarshi turishga imkon yo'qdir bas o'z uylaringizga qaytib ketinglar ulardan yana bir guruh esa uylarimiz ochiq sochiq qolgan edi deb payg'ambardan izn so'radilar holbuki uylari ochiq sochiq emas edi ular faqat jang maydonidan qochishligini istardilar alloh az vajalom musulmonlarni jang maydonida shijoatli bo'lishlikka sobit turishlikka undab shunday dedi ya amanu ey mo'minlar kofirlarning hujumiga duch kelganingizda ularga orqa o'girmanglar ya'ni orqanglarni qilib qochmanglar kimki o'sha urush kunida jang yo'sinini o'zgartirish yoki boshqa bir guruh musulmonlarga qo'shilishdan tashqari holatda ular ya'ni kofirlarga orqa o'girib qochsa bas u olloh tarafidan g'azab bilan ketibdi va uning joyi jahannamdir naqadar yomon oqibat u dinimiz birodarlar shijoat dini doyuraklik dini abu bakr siddiq roziyallohu anhu bu kishi jismonan zaif bo'lishiga qaramasdan yuragi quvvatligedi kunlarni birida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni qurash mushriklar o'rab olib malomat qilib so'kishayotganlarida abu bakr siddiq kelib turib o'zi jussasini kichkinaligiga jismonan o quvvatli bo'lmaganiga qaramasdan aytyapmiz dov yuragida shunday keldida rasululloh sollallohu vasallamni qurashdan himoya qilib qoldi shunda qurash rasulullohni qo'yib abu bakrga tashlandi shunday urib kaltaklashdiki yuzini ajratib bo'lmas edi yuzi burni qayerda ko'zi yuzi qayerda shunday qilib urishdi rasulullohni himoya qilishlik uchun abu bakr o'ziga yetadigan aziyatga parvo qilgani yo'q Qurayshni ko'pligidan cho'chigani yo'q dinimiz birodarlar shijoat deydi musulmon odam hech narsadan qo'rqmasligi kerak Allohni aytgani bo'ladi Allohni aytgani bo'ladi umrini hattob roziyallohu anhu shijoatli dovyurak inson edi u kishi islomga kirganida birodarlar musulmonlarda ko'hrigiga shabada tegib qolgan edi islomda qabul qilgan musulmonlar hali dinni oshkor qilishlikka buyurlmasdan turib iymonini yashirib yurar edi ammo umar ibn hattob iymon keltirgan kuniyoq rasulullohga ke, yo rasululloh nimaga islomni oshkor qilmaymiz nimaga biz o'zimizni yaxshini qilamiz deb iymonga kelgan kuni chiqib o'zi e'lon qildi qanday qilib e'lon qildi kabatullohni oldiga bordi rasulullohni oldidan kalima keltirib chiqib to'g'ri bordida sir ushlab turaolmaydigan odam bormi deganida jamil ibn muammer deyishdi işte. shunday bordida ey jamil dedi ya'ni bugun gap aytasiz ertaga hamma biladigan shunaqa odam edi eshitdingmi dedi nimani eshitaman inni ashhadu alla ilaha illolloh van muhammad rasululloh men musulmon bo'ldim deganida haligi jamila ib bunday turib ozgina o'ylandida ertaga qoldirmadi shart turdida ey quraysh dedi soba omar umar dindan qaytibdi dedi yig'ilishda ibn hatto so'kishni boshlashdi umarn hatto bularni so'kdi kaltaklashishg ketdi mushtlashish ketdi umar hattob quvvatli odam bo'lgan urdi anchasini lekin ko'pchilik ko'pchilik bosib olishdi yerga shunda umar hattobni qarang bo'ldi demasdan shat o'sha saidlardan bittasini shunday bo'g'adida bo'ynidan bo'g'ib turib barmog'ini bitta ko'ziga tiqib turib mana shund ushlab turib oladi nari bo'lish mendan bo'lmasam ko'zini o'yib olaman deb xullas qo'yishdi ertasi kuni chiqib yana uch kun urishdi shunaqa qilib uch kun ana jasorat bo'ad ana dov yuraylik musulmonlarni iqtisodiy qiyinchilikka chiqarib qo'yishganida abu bakr siddiq o'sha musulmonlarga ovqat olib ketayotgan bo'ladi eshakka yuklab orqasidan umaruni hattiolib keladi umar u hattoib o'g'li abdulloh bilan eshakni yetalab ketyapti ustida oziq ovqat musulmonlarga banu hoshimga shunda qurayshni odamlari to'sib u yoqqa o'tkazmaslikni aytishdi xullas haligilarni cho'chitib orqasiga qaytarib olgandan keyin o'g'li aytadi ama xiftahum ya abati deydi ey dada deydi qo'rqmadigizmi muna uchta ekan deydi qo'rqdim deydi ya'ni insonda tabiatda qo'rquv bo'ladi tabiiy sur'atda men hech narsadan qo'rqmayman degan odam yolg'onchi chunki shijoat insonni tabiatiga joylangan bir uni tabiatida bor narsa bo'lgandek qo'rqoqlik ham bor ammo umar hatto bitta o'n yashar bolasiga aytayotgan gapini qarang ha bolam qo'rqdim deydi agar odamlarni qalbiga alloh taolo qo'rquv degan sifatda joylamaganda de, o'zlarini o'zlari halok qilib olgan bo'lar edi tomdan ham birg'ibdi arslonni ro'parasiga o'zi ketaverardi quruq qo'li bilan ammo shijoat dedi o'zing qalbingda his qilayotgan qo'rquvni bosib o'zingni jilolab raqibingga undan ko'ra ko'proq qo'rquvni yubora olishing haqiqiy dovyurakli edi qaytarib aytaman ichingda his qilayotgan qo'rquvni bosib o'zingni jilolab olib o'zing his qilayotgan qo'rquvdan kattarog'ini raqibingga jo'nata olishing haqiqiy do yuraylik degani edi o'n yashar bolamizga shunaqa ta'lim beramizmi biz qo'qma men qo'rqmayman men hech narsadan qo'rqmayman bir uyda qorong'iroq burchagiga borib ketas qo'rqadi shu tushuntirish kerak qo'rquv nimaligini va uni nima qilish kerakligini biz o'sha bolalarimizni qalbidagi qo'rquvni yengishlikka yo'l topib berishimiz kerak qo'rqoq deb tepomasdan u tabiiy siz ham qo'rqasiz bu narsadan lekin bu qo'rquv shijoat singari alloh taolo insonni qalbiga joylangan bir sifat kimgadir qo'rqoqlik ko'proq berilgan kimgadir jasorat ko'proq berilgan biz yuraylik bolalarimiz mobodo chiqib qolsa yoshligidan urib sindirib yuboramiz bolalarni itti bolasi yig'laman balkonga yur'itib yuboraman h hozir ana it kelyapti mishiq kelyapti to'g'rimi yuragi borini ham sindirib yuboramiz biz islomda farzand tarbiyasi degan darslarimizda de mana shu qo'rqolik degan alohida bir darsimiz bor eshitib qo'yinglar umar umaru hattob roziyallohu anhu hamma sahobalar maxfiy sur'atda hijrat qilishganida ham oshkora hijrat qilgan kechqurunda bitta bitta ikkita ikkita bo'lib chiqib ketishadi umar hattob kunduzi yop yorug'da kabatullohni yetti marta aylanib tavob qildi qurosh to'plab turgan joyga borib turib sha ko'zlaring ko'r bo'lsin dedi Kiming dedi onasini yig'latib qo'yishlikni xohlasa ayolini tul qoldirishni xohlasa bolalarini yetim qilishni xohlasa falon vodiyga borib tursin men hijrat qilib chiqib ketyapman o'sha yoqqa dedi bironta odam chiqqani yo'q bironta odam ha endi yani u hatto o'zi tabiatdan polvon odam bo'lgan ha unaqa bo'lgandan keyin da deysiz shuning uchun siz ham bolangizga bir qandaydir jismoniy bir mashg'ulot bilan shug'ullanishga yo'l ochib bering sport bilan shug'ullansin seni bolang nechta turnir ne tortinadi o'n beshga kirgan bolag a bir qopinni ko'tarib necha qadam yura oladi ana o'g'il bola ey o'g'il bola mana shunda musobaqa qilmaylikmi jismoniy quvvatda o'zi to'g'rida sport bilan ozgina shug'ullanib bilekga quvvat kirib qolganda o'g'il bolaga o'zi nima ham kirib qoladi ichiga hmm. o'ziga bizni tilda уверенный bo'lib qoladi birodarlar sport bilan shug'ullanishlikchi içi, bolaga nafil xohlasak qilib xohlamasa qilmaydigan amal emas bu vojib bu payg'ambarimiz aytganlar alloh taolaga zaif mo'mindan quvvatli mo'min afzal degan bolangizni shijoatli bo'lishini xohlaysizmi bitta yo'lni sportga bering borsin a bolam zo'r bo'pti. Menga taqqa yutib keldi ilib qo'ying yuzni to'g'risiga что siz faxrlanayotganingizni ko'rsin bola Ko'yni ko'tariladi ha sendan odam bo'lmaydi <laughs> <laughs> esa unaqa emas dinimiz shijoat g'ayrat dini birodarlar doi dini payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytganlar kishidagi eng yomon narsa qo'rqoqlik va baxilik deganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam